Bilaman. Sen aytgan hamma masalalardan soldim. Lekin baribir sovun bilan qog'oz ta'mi kelyapti. Ey, gapni kamaytirganda menga sababini aytgin. Nega bunaqa ta'm kelyapti? Ey. Chanqab ketdim. Qali, o'xshayaptimi? O'xshayapti. O'xshayapti. O'xshayapti menimcha. Tatib ko'rasam? Yo'q, rahmat. Hozirgina ko'chada gamburger yegandim. Ta'mini og'zimdan ketkizish niyatim yo'q. Iltimos, bir marta tatib ko'rgin, bilmayman-da qanaqa chiqayotganini. Mayli, ko'ndirding. Hozir. Qani? Mana. Xo'sh. O'zgarish bor? Yo'g'e. Ha? Rostdanmi? Ha? Qog'oz yoki sovunni ta'mi kelmayaptimi? Yo'q. Lekin endi faqat lattani ta'mi kelyapti-da. Bolla. Meni eshitinglar. Kim anu Akmal ovqatidan zaharlanish xohlamasa? Kelinglar, pul tashlab osh qilamiz. Yaxshi fikr. Nima deysizlar? Men qo'shilaman. To'g'ri aytasan. Uni ovqatdan qog'oz bilan sovunni ta'mi keladi. Aynan shuning uchun osh qilishimiz kerak. Menga Akmalning ovqatlari yoqadi. Ye. Mana ovqatim nimasi yomon? U gapiraveradi. Pul tashlaymizmi yo'qmi? Tashlaymiz. Kim pul bermadi? Men berganim yo'q. Bexijolat. Sizlar ovqatlanayotganingizda ko'chagami, xomomgami kirib turaman. Bexijolat ovqatlanaveringlar. Bu adolatdan emas. Sen axir bizni do'stimiz bo'lsang. Hech qanaqa ko'chaga yo'q hammomga kirib o'tirish shart emas, do'stim. Nargixonaga kirib o'tira qol. Rahmat, do'stim. Haqiqiy do'st ekansan. Kelinglar unda buna qilaylik. U masalalarga chiqib kela qolsin. Shunda pul tashlagandek xuddi biz bilan teng bo'lgandek bo'ladi. Yo'q, hamma pul tashlaganda ham baribir kimdir chiqib kelish kerak. Mayli. Men masalalarga chiqib kela qolaman. Hamma rozimi? Ha, mayli. Bo'l. Do'stimiz u axir. Ketganiga 4 soat bo'ldi. Hali ham kelmayapti. Hozir kelsin, ani yirtiq kallasidan aqlini kiritib qo'yaman. Pulni olib qochib ketgan bo'lsa-chi? 100 mingni ya. U
Pulu Samarqandga borishga ham yetmaydi-ku. Ey, ne qaranglar? Kelsa, rosa do'poslamaymizmi, ha? Yo'q. Bu adolatdan emas. Bunga shaxsan men yo'l qo'ymayman. Voy, tushunmadim. Nega endi? Yo'q, seni ham kaltaga kelyaptim. Voy. Urushsam, urushaveraman. Voy. Mam turmuza tili chiqib qopdi-ku, ha? Urushmoqchi bo'lsang, yur narxonaga. Faqat hech kim kelmasin. Ur, kallasidan ur. Bilsanmi? Ur orqasidan ur. Ey, ke? Bor. Eh. U turishsanmi? Hozir. Ha, urushasanmi? Gapir. Urushaman. Endi Yahyo, ukajon. Hozir ikkalamiz urushsak yaxshi bo'lmaydi. Ham bir joyda yashasak. Sen meni ukamday, men seni akangday bo'lib qolganman, to'g'rimi? Balkim borib ajratarmiz. Ovoz ham chiqmaydi. Janjal uchun jajimlik qilmaydimi? Urushmay qo'ya qolaylik, ha. Yo'q, urushaman. Endi ukajon, tushungin. Sen menga qo'l ko'tarasan. Ko'tarsam, ko'taraveraman. Yaxshi, Akbar aka yolvoryaptimi deyman. Bo'lishi mumkin. Urushmaylik, ukajon. Hozir ursak bular ham oldi. Qanaqa odam bo'lamiz? To'g'ri tushungin, bir-birimiz bilan bitta uyda yashasak. Xo'p. Ma bolalar nima deymiz? Ha. Bolaga chiqib, Yaxyo mendan uzr so'radi. Bo'ldi, kelishib oldik deymiz. Ya, undan ko'ra urushganimiz yaxshi. Endi ukajon, bolalar. Hakim keldi. Ha, ketdik. To'xta, urushmaysan endi. Pulni kimga berdim deding? Kampirga. 100 ming pulni ya. A 1000 so'm bersangiz bo'lardi-ku. Nima qilganingiz bu? Bo'l. Hoz, hoz. To'xtab turinglar. Shu yerda aniqlik kiritib olaylik. Xullas, sen hamma pulni sendan yordam so'ragan kampirga berding, shunaqami? Ha, to'g'ri. Kampir nima dedi senga? Kampir. Pomagi sinu. Tilya maya sabake dedi. Voy jinni. Cho'nchagimdagi pulni berdim. Bitta qayoqdagi kuchukka 100 ming pulni berdingmi? Anqomsan, necha marta eti? Kuchukka bermadim. Kampirga berdim. Yordam so'radi. Pomagi dedi. Xullas, osh yemas ekamiz. Ovqatim suzuvringmi? Sizni ovqatingizni yeb bo'lgandan ko'ra ochimdan o'lganim yaxshi. Shu gapingga qo'shilaman. To'g'ri. Xuddi shunday. Lattani ta'mi keladi ovqatingdan. Xullas, osh yemas ekamiz. Ey. Nima ketyapsizlar? Bu narsa yemaymizmi? Qorin ochib ketdi. Men qara Hasan. Jin nima u? Oldindan shunaqami? Ha. Aytmoqchimanki, qishloqda ham shunaqamidi? Ha, shuna qaroq edi. Lekin javob unaqa emas edi. Qanaqa? Shunaqa. 100 ming pulni bir kampirga berib yuboradiganchalik ahmoq. Tushunarli. Seni qarindoshing, ha? Yo'q, jinnimisan, xudoni o'zi asrasin. Ey bolalar, xush xabar. Xo'sh. Kampir kelib pul tashab ketdi. Yo'q. Kampir
küçüğüm top bergen deyip durup yardım sorabdi. O düşünmezden Rusçanı bilmeyen için çöntegi de bar pulu beri vardı. Kemper arkasından şununca hay haylasayam bu arkasındaki karamasına keti vardı. Kemper hazır bizden top gelip pul taşıp gitti. Lekin hakim bir olsa maqtadı. Sahi insan eken dedi. Ebobdi. Jinni bo'lsa ham yaxshi bo'l ekan. Men hayotda 100 ming pulni bermagan bo'lardim. Meni qarindoshimda. Ha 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 ha.